Ehsonni mukofoti ehson, bilasizlar. Ehsonni mukofoti ehson deydida, pulni shaqillatib olishni biladi. Xohlasang, shundoq sinab ko'ramiz, shaytondan desang ham oladi bu. Unaqa emasdir, shef. He. Xullas, bozorlikni bombasini qilasan, mani aytdi deysan. Olib borasanda hamma narsani berib turib, Ollohdan, Ollohdan deyotganga borib yetasan. Kimdan deb so'rasa, shaytondan deb ayt. Agar iymoni butun bo'lsa, narsalarni hammasini qaytarib beradi. Agar iymoni zaif bo'lsa, shaytondanman desang ham oladi. Bo'ldi, shef, hozir test qilamizda, hozir sinab ko'ramiz. Kim bor? Hozir. Assalomu alaykum, keling. Vaalaykum assalom. Yordam so'rovmidingiz? Ha, so'ragan edik yordam. Sizga yordam berib yuborishdi. Voy, Alloh rozi bo'lsin. Allohga nonlar yetib boribdi. Rahmat kattakon. Kimdanligini so'ramaysizmi buni? Man buni Allohdan so'raganman. Agar Alloh xohlasa, shaytonni ham xizmatkor qilib qo'yishi mumkin. Rahmat kattakon.